Barcha tanigan, bilgan azizlarimizga yangilik. Muborak Ramazon oyida yangi mehmonxona oldik. Ajab masofiy, haram hududga uncha uzoq bo'lmagan mehmonxonalarni ichlarini sizlarga ko'rsatamiz. Ketdik. Qalbga surur to'ldirib, do'stlarni suyuntirib, Ramazon keldi, Ramazon. Quyoshni ham kuldirib, qalbga surur to'ldirib, do'stlarini suyuntirib, Ramazon keldi, Ramazon. Sahar turing, yoronlar. Mehmonxonamizni xonalarini mana kuzatyapsiz. Har bir mehmonxonada tifal xizmat uchun va albatta muzlatgichlar ham bor. To'g'ridan to'g'ri jonli efir Ka'bai Muazzamani ko'rish uchun televizor, telefon apparatlar va sanuzellarni ham siz bilan birga tomosha qilamiz. Ketdik. Qalbga surur to'ldirib, do'stlarni suyuntirib, Ramazon keldi, Ramazon. Quyoshni ham kuldirib, qalbga surur to'ldirib, do'stlarini suyuntirib, Ramazon keldi, Ramazon. Sahar turing, yoronlar. Xatm qiling Qur'onlar. Dard devorsin shaytonlar. Quyoshni ham kuldirib, qalbga surur to'ldirib.